Ana shularni hammasi 150 mingmi? 150 000. Подписчик lar uchunmi? Ha, подписчик lar Tamom. uchun. Faqat подписчик lar uchun. Begonalar заказ qilmasin. Lekin jigar, haqiqatdan ham xotinlar biron joyga aylantirishga olib chiqing degan payt borku, ikkalamiz ham shu xotinlarni shu yerga olib kelib yediradigan joy ekanda, hech Qo'yadigan joy ekan, ha. Ha, hech qanchadan ham tushmaydida. O'shani aytaman. Nechi pul dedilar buncha narsani? Xotinlar o'ylaydi, bir 500 ming, 600 ming xarajat qilamiz deb o'ylaydi, lekin bu yog'i 150 ming tushganini bilmaydi. Oo, kartoshka fri. Xo'sh, Mana bunaqa ajoyib, mana qara. Сухари nonchaga. Nonchaga. Ha, sarimsoqlik, sarimsoqlik Buxoroda yo'q. Ana bu pitssani qalinligini ko'rasanmi? Unaqasi bilmagan. Uncha unchasi. Lekin desert deydi-ku, desert degan payt, Jo'rajon. Desert emas, qishloqlik. Bu rol bu. Bu sendvich rol, Jo'rajon, bu rol bu. Ha. Bu shirinlik deb o'ylading. Hamma shirinlik deb Молодец, o'yladim. молодец. Lekin bitta kolasi ham bor ekan, ha? Ha, hammasi, jigarlar, 150 000 so'm. Qizchalaringiz bilan kelasizlarmi? Ayollaringiz bilan kelasizlarmi? Oilalaringiz bilan kelasizlarmi? 4 kishi konsertni berib yuboraman. Доставка xizmatlari ham mavjud. Faqat Buxoroda, Yammida.